Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, qadrli yurtdoshlar. 25-oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kuni. Vatanimiz tinchligi, osoyishtaligi yo'lda tunu kuni mehnat qilayotgan ichki ishlar xodimlarini kasb bayramlari bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Bugungi dasturimiz orqali esa sizga mana shunday fidoi sadoqat bilan xizmat qilayotgan ichki ishlar xodimasi Nilufar Mo'minova faoliyatini e'tiboringizga havola etamiz. Nilufarxon Mo'minova 20 yildirki ichki ishlar idoralari huquq tartibot organlarida faoliyat olib bormoqda. Dastlab Andijon Davlat universitetining filologiya fakultetini tamomlagan. Nilufarxon dastlab ichki ishlar boshqarmasi shaxsiy tarkib bilan ishlash xizmati, shaxsiy tarkibni tarbiyalash, ijtimoiy huquqiy himoyalash, madaniy va ommaviy ishlarni olib borish bo'limi matbuot byurosi inspektori vazifasida ish boshladi. Bu jarayondagi o'ziga belgilangan vazifalarni vaqtida uddalash barobarida u ilmiy izlanishlar olib bordi va filologiya fanlari nomzodi ilmiy darajasini olishga erishdi. Ichki ishlar sohasida ishlash davomida u endi huquqshunoslikka oid bilimlarni ham mustahkamlashi zarurligini angladi va Toshkent Davlat yuridik institutida sirtdan tahsil oldi. Har ikki yo'nalishdagi bilimlari ish jarayonlarida unga doimo qo'l keladi. Men hozirgi vaqtda Oltinko'l tumani ichki ishlar bo'limi, huquq buzarliklar profilaktikasi bo'linmasi, xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektor lavozimida faoliyat olib boraman. Bizning xizmat vazifalarimizga xotin-qizlarning ijtimoiy, siyosiy huquqlarini himoya qilish, ayollarga nisbatan sodir etilayotgan oilaviy, maishiy zo'ravonliklarni oldini olish, xotin-qizlarning o'rtasida sodir etilayotgan o'z joniga qasd va suiqasd holatlarini oldini olish, og'ir ijtimoiy vaziyatga tushib qolgan ayollarni aniqlash va ularga qo'ldan kelgancha ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish yo bo'lmasa huquq buzarlik yoki jinoyat sodir etish ehtimoli yuqori bo'lgan ayollarni aniqlab ularga huquqiy tushunchalar berish yoki mana oilalar turmush doirasida juda ko'plab kelishmovchiliklar bo'ladi. Mana shu kelishmovchiliklar mavjud bo'lgan oilalarni aniqlab, ulardagi nizolarni kelib chiqish sabablarini aniqlab, ularga yordam ko'rsatish. Yo bo'lmasa o'sha xotin-qizlarning o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, ya'ni ularni sport turlari bilan shug'ullanishi yoki ma'naviy hordiq chiqarishlari uchun sharoitlar yaratishda ko'maklashish. Keyin xotin-qizlarning o'rtasida axloq-odob doirasidagi targ'ibot ishlarini tashkillashtirish. Ayollarning o'rtasida albatta shu fohishalik bilan, qo'shmachilik qilish bilan shug'ullangan ayollarimiz ham ming afsuslar bo'lsinki mavjud. Shularni ham aniqlab, ularning o'rtasidagi shu holatlarni oldini olish, yo bo'lmasa o'sha xotin-qizlarda har bitta xotin-qizda o'ziga yarasha muammolari mavjud. Mana shu muammolarni o'z vaqtida aniqlab, ularga kerakli yordamlarni ko'rsatish, yo bo'lmasa shunaqa og'ir ijtimoiy ahvolga tushib qolgan ayollarni o'sha ro'yxatlarini shakllantirib, ular bilan manzilli ishlash, yo bo'lmasa o'sha jazoni ijro etish muassasalarimiz bor, ya'ni sudlar tomonidan ozodlikdan mahrum qilinib, shu jazoni ijro etish muassasalarida jazoni o'tab, hozirda qaytib kelgan ayollarimiz bilan manzilli ishlab, ularni farzandlariga, ularni o'zlarini ijtimoiy hayotga qaytarish, moslashtirish choralarini ko'rish. Keyin xotin-qizlarning o'rtasida turli ekstremistik oqimlarga mansub bo'lgan xotin-qizlarimiz bor. Mana shu xotin-qizlarimizni ham o'sha to'g'ri sog'lom turmush tarziga qaytarish choralarini ko'rish, yo bo'lmasa mehnatga layoqatli, lekin birorta ish o'rni topolmayotgan ayollarimizni aniqlab, ularga o'sha Oltinko'l tumani bandligiga ko'maklashish markazi xodimlari, Oltinko'l tumani shu hokimligining mutasaddi rahbarlari hamda xodimlari bilan birgalikda ularga ish o'rinlarini tavsiya qilish, kerak bo'lsa ish bilan band bo'lmagan, birorta kasb-hunarga ega bo'lmagan xotin-qizlarimiz mavjud, ularni o'sha mono markazlarda o'qitib, demak o'sha qandolatchilik, ayollar sartaroshligi, yo bo'lmasa to'quvchilik, tikuvchilik kabi hunarlar egasi bo'lishini ta'minlash,
bo'yicha ham biz ko'plab bularga o'sha targ'ibot tashviqot ishlarini olib boramiz. Va bundan tashqari eng asosiy vazifamiz bizni nizolashayotgan oilalar hisoblanadi. Biz asosan 14 ta toifadagi shaxslar bilan ish olib boramiz. Demek 14 ta toifadagi shaxslarni ichiga o'sha nizolashayotgan oilalar ham kiradi. Bu demak, hali aytib o'tganimdek, fuqarolik ishlari bo'yicha tumanlararo sudlarga o'sha mol-mulkni ajratish, yo uyga kiritish, aliment undirish, otalikka e'tiroz bildirish yo bo'lmasa nikohni bekor qilish masalasida sudlarga murojaat qilgan oilalar bizda nizolashayotgan oilalar hisoblanadi. Albatta biz masalan bitta o'zim xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektor sifatida 56 ta mahalla fuqarolar yig'inidagi nizolashayotgan oilalarni yashash xonadonlariga borib, ulardagi nizolarni bartaraf etishimiz imkoniyati yo'q. Shuning uchun men albatta o'sha profilaktika inspektorlari, profilaktika katta inspektorlari, Oltinko'l tuman hokimligi degi hokim o'rinbosari Gulbahor opa Sultonova va qo'l ostidagi xodimalari bilan birgalikda xotin-qizlar faollari, mahalla raislari, hokim yordamchilari, yoshlar bo'yicha yetakchilar bilan birgalikda mana shu xonadonlarga kirib borib, qo'limizdan kelgancha, imkoniyatimiz boricha shu oilalarning nizolarini bartaraf etish choralarini ko'ryapmiz. Agar shu vaqtga qadarli qanday chora-tadbirlar ko'rgan bo'lsak, bu faqatgina oilaning manfaati uchun, davlatning manfaati uchun xizmat qilganmiz. Shuning uchun doimo ko'cha-ko'yda yurganimda yoki yig'ilishlar, davra suhbatlari, uchrashuvlar o'tkazganimizda, o'sha biz yarashtirib qo'ygan oilalar, o'sha biz murosaga keltirib qo'ygan oilalarda, o'sha farzandlari bo'lami yoki o'zlari bo'lami, bizga tabassum qilsa, kulib qarasa, demak biz shu oiladagi nizoni bartaraf etgan deb hisoblaymiz. Va biz o'ylaymizki, qonuniy jihatdan ham, huquqiy jihatdan ham, diniy jihatdan ham biz katta ishlarni amalga oshiryapmiz deb hisoblayman. Va bu yo'lda aynan huquqbuzarlik profilaktikasi bo'linmasi xodimlari, hokimlik mutasaddi idoralarida oldida juda katta sharafli lekin mashaqqatli ish turibdi deb hisoblayman va bu yo'lda biz hech qachon xorm etolmay xizmat qilishimiz kerak deb hisoblayman. Bir fikrni kimgadir o'rgatish yoki singdirish uchun so'zlovchining o'zi ham shunga amal qilgan bo'lishi, boshqacha aytganda o'zi ham namuna ko'rsata olishi muhim. Nilufarxon Mo'minova ham oilaviy ajrimlar masalalarini o'rganish, oila sohibi va sohibasini yarashtirish, qaynona-qaynota va kelin munosabatlarida oydinlik kiritish kabi mavzularda bemalol o'z munosabatini bildirishga o'zini haqli sanay oladi. Negaki u turmush o'rtog'i va 4 nafar farzandi bilan bog'liq kundalik yumushlarni o'z vaqtida bajarishga ham ulguradi. Bu jihatdan hamkasblari va mahalladoshlari unga havas bilan qaraydilar. Hozir mana Oltinko'l tuman o'sha hokimligini 3 sektor shtabida hozir nizolashayotgan oilalar bilan ish olib boryapmiz. Bizda nizolashayotgan oilalar bu fuqarolik ishlari bo'yicha Andijon tumanlararo sudiga aliment undirish, mol-mulkni bo'lish yo bo'lmasa o'sha otalikni belgilash, otalikka e'tiroz bildirish yoki nikohni bekor qilish masalasida sudlarga murojaat qilgan oilalar hisoblanadi. Biz bundan tashqari o'sha qaysidir sabablar tufayli ota ishiga ketib qolgan yo bo'lmasa boshqa joyda ijara asosida yashayotgan oilalarni shu sektor shtabiga olib kelib, ular bilan alohida yakka tartibda profilaktik suhbatlar olib boramiz. Ba'zi paytlarda mana shu nizolashayotgan oilalarning o'rtasidagi nizoni ildizini, kelib chiqish sabablarini aniqlab, ularni bartaraf etishga erishamiz. Lekin ba'zi holatlarda bizi masalan borayotgan profilaktik suhbatlarimiz bularga yetarli darajada bo'lmasligi mumkin. Albatta, bunday holatlarda kelgusida yetarli darajada huquqiy bilimlar bilan shu ko'nikmalar bilan qurollangan holda bundan keyin mana shunday nizolashayotgan oilalar o'rtasidagi nizolarni imkoni boricha ko'proq shug'ullanib, mana shu nizolarni bartaraf etishga qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Oltinko'l tumanida 56 ta mahalla fuqarolar yig'ini faoliyat olib boradi va bunda 56 ta xotin-qizlar faoli ish olib boradi. Bizga hamkor tashkilotlardan ichki ishlar xodimlari doimo yordam berib keladi. Mo'minova va Nilufar opaning xizmatlari katta deb hisoblayman. Nizoli oilalarga borganimizda avvalo
ayolni ham birinchi tomonni ham ikkinchi tomonni ham alohida-alohida eshitib ko'rardi. Darro xulosa bermasdan eshitib ko'rardi. Eshitib, ikkala tomonni ko'rsatgan sababiga qarab turib yechimni topadi. Nilufar opaning fazilatlari doimo odil, doimo haqqoniylik. Ayol kishi bo'lib turib, ayol kishining tarafini olmaydi opa. Erkak kishini ham, ayol kishi uchun ham u O'zbekiston fuqarosi teng huquqlilik asosida hop chora ko'rishga harakat qiladi. Ayol uchun hayotda talab etiladigan eng qiyin va eng muhim talablar uning chinakam oqila ekanligini bildirib turuvchi jihatlar ham shu. Davlat idoralaridagi kasb-koriga oid vazifalarni o'z vaqtida bajara olish, intizomga rioya etish va oiladagi onalik burchini ham ado etish. Bu unchalik ham oson ish emas. Buning uchun albatta yuksak tafakkur, g'ayrat va shijoat kerak. Nilufar opa, avvalambor sizni barcha hamkasblaringizni 25 oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kuni bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Rahmat. Sizlarni mana shunday mashaqqatli, sharafli kasbingizda hamisha omad, zafarlar tilab qolaman. Nilufar opa, ayol kishi uchun mana shunday huquqni muhofaza qilish organlarida, ichki ishlar organlarida ishlash ham sharafli va o'ziga yarasha mas'uliyatni talab qiladi, shunday emasmi? Shunday. Lekin men bu kasbni o'zim ixtiyorim bilan tanlaganman. Ota-onam yoki boshqa qarindoshlarim istagi bilan bu kasbni egallamaganman. Shuning uchun bu kasbni qanaqa mehnati, qanaqa mashaqqatlari bo'lishidan qat'iy nazar, men ichki ishlar organlari xodimi ekanligimdan juda ham faxrlanaman. Chunki bu formani kiyib yurish, bunday unvonlarga ega bo'lish hammaga ham nasib qilavermaydi. Ayniqsa huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmasida ishlaganligim nuqtai nazaridan ham biz ko'proq xalq bilan birga ishlaymiz, xalq bilan birga yaqinmiz. Ularning muammolari, ularning tashvishlarini biz boshqa xizmat soha vakillaridan ko'ra yaxshiroq anglab yetamiz. Shu nuqtai nazaridan ham men o'zim bir paytlar orzu qilgan, o'zim bir paytlar erishmoqchi bo'lgan kasbda xizmat qilyapman deb hisoblayman. Chunki bu xizmatda ishlaganligim menga juda ko'plab narsalar berdi. Masalan, men bu tizimda ishlab podpolkovnik unvoniga sazovor bo'ldim. 2022 yil 8 mart kuni 8 mart xotin-qizlar bayrami munosabati bilan 3 darajali ichki ishlar organlarida benuqson xizmatlari uchun ko'krak nishoni bilan taqdirlandim. Va eng oxirgisi, meni eng xursand qiladigan ona sifatida, ayol sifatida xursand qiladigan bitta jihat mavjudki, meni farzandim Faxriddin Faxriyor bu yil O'zbekiston Xalqaro Islom akademiyasini 1-kursiga grant asosida o'qishga qabul qilindi. Albatta, bu ichki ishlar organlari xodimlariga berilgan imtiyozdan to'laqonli foydalandim. Shuning uchun men mazkur kasbimni hamisha sevaman, uni ardoqlayman va mazkur tizimda xizmat qilayotganimdan juda ham xursandman. Ha, mana Nilufar opa aytib o'tdingiz, ichki ishlar organlariga, mana shu huquqni muhofaza qiluvchi organ soha xodimlariga davlatimiz rahbar tomonidan bir qancha imtiyozlar taqdim etib borilyapti. Bu ham albatta mana shu sizlarning kelgusi faoliyatingizda kuch, g'ayrat, shijoat bag'ishlaydi, shunday emasmi? Albatta. Hozir aytib o'tdim, ichki ishlar organlari bevosita xalq bilan birga ishlaydigan, uni tashvishlari, muammolarini hal qilishda amaliy yordam ko'rsatadigan tizim hisoblanadi. Shuning uchun ham O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan ichki ishlar organlari tizimlarida faoliyat olib boradigan xodimlar uchun juda ko'plab imtiyozlar yaratildi. Hozirgi aytgan imtiyoz ham biz ayol xodimalar uchun, ayniqsa shu tizimda faoliyat olib borayotgan onalar uchun farzandlarini o'qishga kirishi biz uchun eng katta imtiyozlardan biri hisoblanadi. Bundan tashqari bizga ota-onamiz, turmush o'rtoqlarimizni bepul davolanishlari uchun, sanatoriyada yotib dam olishlari uchun shu nimada Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tibbiyot xizmati tomonidan orderlar taqdim etiladi, yo'llanmalar beriladi. Bundan tashqari o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan yoki turar joyiga ega bo'lmagan xodimlar uchun uy joylar ajratiladi, boshlang'ich to'lovlari to'lab beriladi.
Şu imtiyozlar albatta har bitta ichki ishlar organlari tizimida faoliyat olib borayotgan xodimni yana ham haligi shijoat bilan, yana ham g'ayrat bilan ishlashida muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Nilufar opa, mana shu siz ichki ishlar organlarida faoliyat ko'rsatishingizdan avval sud huquq tizimida ham faoliyat ko'rsatgansiz, to'g'rimi? To'g'ri. İçki işler organları tizimida tergovchi lavozimida faoliyat olib borayotgan vaqtimda men sudya bo'lish uchun hujjatlarimni topshirganman va yuristlar malakasini oshirish markazida 3 oy davomida tahsil olib, keyinchalik o'sha sudyalar oliy kengashi tomonidan u paytda bizda sudyalar oliy malaka komissiya deyilardi. Shu malaka komissiyasining imtihonlaridan o'tib 2015-yili jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona shahar sudi sudyasi lavozimiga tayinlanganman va 2017-yili 6-ko'l tumani ma'muriy sudi raisi lavozimida faoliyat olib borganman. Albatta, o'sha sud huquq tizimida ishlab turib, keyin yana hozir mana ichki ishlar organlarida faoliyat olib boryapman. O'sha sudyalik lavozimida olgan paytdagi bilimlarim, tajribalarim, ko'nikmalarim hozirda meni mana shu tizimda faoliyat olib borishimda juda ham katta ko'maklashadi, yordam beradi. Sudda ishlash jarayonida ko'plab shaxslar, ularni taqdirlari, ularni hayotlaridagi muammolar bilan yaqindan tanishishga to'g'ri kelgan va imkoni boricha mana shu sohadagi o'sha shaxsga nisbatan tayinlanadigan jazoni uni aybidan kelib chiqqan holda mutanosib ravishda jazo tayinlaganmiz. Mana shunday huquqiy yondashuvlar, huquqiy bilimlar mana hozir ichki ishlar organlarida faoliyat olib borayotgan vaqtimda juda ham qo'l keladi. Umuman shaxslarga, fuqarolarga, nizolashayotgan oilalarga huquqiy maslahat berayotgan vaqtimda o'sha sudda ishlagan vaqtim davomida orttirgan tajribalarimdan, bilimlarimdan kelib chiqqan holda yondashaman. Nilufar opa, sud huquq tizimida ham hamda bugungi kunda ichki ishlar organlari tizimida faoliyat ko'rsatib kelyapsiz. Albatta, mana shu faoliyatingiz davomida ko'plab yutuqlarga erishdingiz. Bunda esa albatta ustozlarning xizmatlari katta. Albatta. Bu fikringizga to'liq qo'shilaman. Hech qaysi shaxs o'zidan o'zi bir tajribaga, bilimga ega bo'la olmaydi. Albatta ustozlari yordamida mana shu bilimlarga, ko'nikmalarga ega bo'ladi. Meni ham mana shu ichki ishlar organlari tizimiga ishga kirishimda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi shaxsiy tarkib bilan ishlash xizmati boshlig'i lavozimida 9 yil davomida faoliyat olib borgan Madaminjon Shamsiddinov degan ustozim bo'lardi. Hozirda Madaminjon aka vafot etgan, oxiratlari obod bo'lsin. Mana shu ustozimdan men butun umr minnatdorman. Shu ustozimdan men juda ko'p narsani o'rganganman. Mana shu xodim degan shu nomni hamisha hamma vaqt oqlab yurish kerakligini, shu nomga hamisha sazovor bo'ladigan inson bo'lib yashash kerakligini men aynan shu odamdan o'rganganman. Ustozimni boshqalardan farqli jihati bu odam ichki ishlar organlari tizimida rahbar lavozimida faoliyat olib borsa ham, lekin ijodiy hamma narsaga ijodiy jihatdan yondashadigan, keng qamrovli, bilim doirasi keng inson bo'lgan va bundan tashqari sudda ishlagan paytimda ham hozirda mana jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona viloyat sudida sudya lavozimida ishlayotgan Faruxbek Abdurayimov degan ustozim bo'lgan. Men mana shu ustozlarimdan menga nimaniki o'rgatgan bo'lsa, hammasi uchun minnatdorman. Alisher Navoiy tili bilan aytganda, haq yo'linda kim senga bir harf o'qitmish ranjila, aylamak bo'lmas ado, oning haqini yuzganjila deydi. Demak, men mana shu ustozlarimni menga bergan bilimlarini, hattoki dunyoning xazinasini bersam ham ado eta olmayman. Nilufar opa, mana shu ustozlaringizdan o'rgangan qaysi bilimlaringizni, o'yitlaringizni faoliyatingizda qo'llab kelyapsiz? Faruxbek Abdurayimovdan bitta narsani o'rganganman. Hech qachon bu ustozim hujjatga yengil yerpi qaramagin deb o'rgatgan. Ya'ni har qanday hujjatda u ichki ishlar organlari tizimida chiqadigan hujjat bo'lami yoki suddan chiqadigan hujjat bo'ladimi, umuman orfografik xatolari, imloviy xatolari yoki boshqa xatolar, jumlada g'aliz bo'lmasligi kerak edi.
nima desam bo'lar ekan, insonda taqdirini hal qilyapsizmi? Insonda taqdirini hal qiladigan hujjat ekanligiga hammani ishontirish kerak deb hisoblar edi. Shuning uchun men hozir ham birorta agar hujjatni tayyorlayotgan bo'lsam, mana shu ustozim o'g'itlariga albatta amal qilaman. Madam Jonaga Shamsiddinovdan o'rgangan jihatim iloji boricha xizmat faoliyatimda roliklar tayyorlash, yo bo'lmasa ma'naviy ma'rifiy tadbirlarni chiroyli qilib o'tkazish, keyin kitobxonlik masalasiga juda katta e'tiborni men mana shu ustozimdan o'rganganman. Ko'rsatuvimiz davomida guvoh bo'lganingizdek, podpolkovnik Nilfarxon Mo'minova fikri teran va sohaning tajribali mutaxassislaridan biridir. Istagimiz u kabi fidoi ayollarimiz ko'p bo'lsin va deymizki, ayol kimdir? Uyda ona, yoriga suyukli yor, ishda esa odil rahbar, yo xodima fidokor. Ular uchun bilmam yana aytgin, qanday ta'rif bor? O'zbegimning ayoli bu. O'zbegimning ayoli. Men ichki ishlar organlari tizimida ishlab, qanday obro'-e'tiborga erishgan bo'lsam, bular nafaqat meni, bu ota-onamni, turmush o'rtog'imni, qaynonamni, qaynotamni ham yutug'i deb hisoblayman. Chunki har birta inson dunyoga kelar ekan, birinchi navbatda uni tarbiyasini shakllanishida oilaning muhiti birinchi o'rinda turadi. Meni ota-onam juda ham kitobga havas qo'ygan, kitobni jon dili bilan, tashnalik bilan o'qiydigan insonlar bo'lgan. Biz ham shu muhitda katta bo'lganimizdan keyin albatta biz ham kitobga mehr-muhabbat qo'ygan insonlar bo'lib yetishdik. Men o'ylaymanki, kitob men uchun eng yaxshi do'st hisoblanadi. U meni sotmaydi, meni sirlarimni hech kimga oshkor qilmaydi. Meni yaxshi yomon kunlarimda ham meni hech qachon tashlab ketmaydi. Shuning uchun ham men ota-onamdan kitobga bo'lgan muhabbatni meni yuragimda uyg'ota olgani uchun butun umr minnatdorman. Men masalan ichki ishlar organlariga kirishimga ham yoki Andijon davlat universitetiga o'qishga kirishimga ham qaysi sohada bo'lmasin, men qaror qabul qilganimda mazkur qarorimni ota-onam hamisha hurmat qilgan. Va mana shu qarorni amalga oshirishimda o'zlari menga yaqindan ko'makchi bo'lgan. Shuning uchun ham men o'zim tanlagan kasbni egasiman. O'zim xohlagan kasbda men chin dilimdan ishlab kelmoqdaman. Va bundan tashqari turmush o'rtog'im ham mana shu tizimni yaxshi tushunadigan, o'zi ham tergovchi bo'lgan inson. Shuning uchun mana shu tizimni past balandliklarini, og'ir yengilliklarini qabul qilishda ishni og'irligini, mashaqqatini anglab yetishda turmush o'rtog'im menga hamisha ko'makchi hisoblanadi. Ya'ni ichki ishlar idoralari tizimida xizmat olib borayotgan ayol xodimalarga erkak xodimlardan ko'ra birmuncha og'irroq deb hisoblayman. Chunki ayolni xodim bo'lishdan tashqari uyda ham onalik, bekalik, ayollik vazifalari bor. Mana shu vazifalarda ham agar siz a'lo darajada uddalay olmasangiz, demak, o'zingiz xohlagan kasbda ishlasangiz ham bu hayotdan qanaqadir qoniqish hosil qila olmaysiz. Shuning uchun albatta hayotda to'laqonli odam bo'laman desangiz, o'zingiz xohlagan kasbda ishlayman, o'zim xohlagan muhitda yashayman deb hisoblasangiz, faqat bitta o'zingizning qaroringiz kifoya qilmaydi. Bunga albatta ota-onangiz, turmush o'rtog'ingiz, farzandlaringiz, yaqin qarindoshlaringiz mana shu to'laqonli hayotni shakllanishida katta rol o'ynashadi. Nilufar opa, mana shu ishdan bo'sh vaqtingizda oila davrasida ko'proq nimalar bilan shug'ullanasiz? Men ko'proq farzandlar tarbiyasiga ko'proq e'tibor qarataman. Chunki ota-onam bir paytlar menga qanchalik katta mehnat sarflagan bo'lsa, men ham farzandlarimga ulardan ortiqroq nima deydi, kuch-quvvat, mehnatimni sarflashga harakat qilaman. Chunki ota-ona farzand bilan ish olib bormas ekan, unda kitobga, bilimga nisbatan havasni, ishtiyoqni uyg'ota olmas ekan, bu farzand kelajakda
katta qiyinchiliklarga, katta muammolarga duch keladi. Shuning uchun ham men ona sifatida, ayol sifatida birinchi navbatda farzandlarimni ta'lim tarbiya olishlari va kelgusida oliy o'quv yurtlariga kirib, bitta kasbni egasi bo'lishlari uchun qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Masalan, o'g'lim hali aytib o'tdim, bil o'zini kuchi bilan o'sha O'zbekiston xalqaro islom akademiyasiga grant asosida o'qishga kirdi. Bil qizim Toshkent xalqaro jahon tillari universitetiga ingliz tili fakultetiga kirish uchun tayyorgarlik olib boryapti. Men mana shu qizimni o'qishga tayyorgarlik ko'rishida unga masalan kitoblar sotib olib berish, yo bo'lmasa repetitorga borishi, yo bo'lmasa yaxshi o'qituvchilar topishida hamisha ko'makdoshman. Meni birinchi mutaxassisligim filolog bo'lganligi nuqtai nazardan men ko'plab jahon klassik adabiyoti hamda o'zbek mumtoz adabiyoti asarlarini o'qib chiqqanman. Lekin meni eng sevimli asarim bu ashi Jek Londonda Martin Eden romani hisoblanadi. Men bu haqda o'sha Dilmurod Parpiyevni ko'rsatuvlarida o'zimni fikrimni keng tarzda, mukammal tarzda ifoda qilganman. Men bilamanki, odamlardan ololmagan xususiyatlarni, odamlardan ololmagan fazilatlarni siz kitob o'qish jarayonida orttirishingiz mumkin. Chunki kitoblarda yaxshi odam, yomon odamlar haqida fikr yuritiladi. Lekin qaysi yo'lni tanlash bu sizga bog'liq. Shuning uchun ham men o'ylaymanki, odam faqat hayotdan emas, kitobdan ham juda ko'p narsani o'qib o'rganishi mumkin. Mana shu fursatdan foydalanib 25-oktyabr ichki ishlar idoralari xodimlari kuni munosabati bilan shaxsan o'zimni nomimdan, oilam nomidan butun Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlarini, qolaversa O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar vazirligi tizimida faoliyat olib borayotgan mehnati, mashaqqati bilan butun soha vakillariga o'rnak bo'layotgan ichki ishlar organlari xodimlarini kasb bayramlari bilan chin yurakdan muborakbod etaman. Osmonimiz musaffoligini, yurtimizning tinchligini, osoyishtaligini saqlash yo'lidagi xizmatlari hamisha bardavom bo'lsin. Ular farzandlarini kamolini ko'rsinlar va hamisha sog'-salomat bo'lsinlar. 25-oktyabr ichki ishlar xodimlarining kuni bilan barcha ichki ishlar xodimlarini chin yurakdan samimiy muborakbod etamiz. Mana shu yerdagi xizmat qilayotgan jami ichki ishlar xodimlarini va Andijon viloyati ichki ishlar xodimlarini va butun respublika ichki ishlar xodimlarini 25-oktyabr bilan ichki ishlar xodimlari kuni bilan samimiy muborakbod etamiz. Ichki ishlar idoralarimizda bir qancha yuzdan ortiq xodimlar faoliyat olib boradi. Bularning ichlarida bir nafar ayol xodimamiz ham mana shu yerda o'zini sidqidildan, vijdonan ishlarini amalga oshiradi. Nilfarxon haqida aytadigan bo'lsak, hozirgi kunda oilali 4 nafar farzandi bo'lishiga qaramasdan mana shu yerga ishga o'z vaqtida kelib bu yerda juda ko'p xodimlarimiz, yosh xodimlardan tashkil topgan bo'lib, bu xodimamiz, yosh xodimlarimizni barchasiga o'rnak bo'lib kelmoqda.